oliy ma'lumot olish bilan bog'liq yana bir xushxabar prezidentning davlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilish jarayonlarini tashkil etish to'g'risidagi qaroriga ko'ra davlat oliy ta'lim muassasalarining magistraturasiga qabul bir yilda ikki marta avgust va yanvar oylarida tashkil etiladi bunda avgust oyidagi qabul navbatdagi o'quv yili uchun tasdiqlangan davlat granti va to'lov kontrakti asosidagi hamda moliyaviy mustaqillik berilgan oliy ta'lim muassasalarining to'lov kontrakti asosidagi qabul parametrlariga muvofiq yanvar oyidagi qabul dastlabki qabul natijalariga ko'ra to'lmagan o'rinlar hamda davlat komissiyasi tomonidan tasdiqlangan qo'shimcha to'lov kontrakt asosidagi qabul parametrlariga ko'ra amalga oshiriladi shu bilan birga joriy yildan boshlab davlat oliy ta'lim muassasalari magistraturasiga qabulda mutaxassislik fanida imtihon bo'lmaydi faqat abituriyentning bakalavriat diplom bali o'rtacha ko'rsatkichi hamda xorijiy tilni bilish darajasi bo'yicha tegishli milliy yoki xalqaro sertifikat bali asosida ballar ketma ketligiga qat'iy rioya qilgan holda amalga oshiriladi boshqa qo'shimcha imtihon o'tkazilmaydi